Sen uyg'onasan. Zax tuproq isiriq hidiga aralashadi. O'ng barmog'ingga sanchilgan igna og'riq bermaydi umuman. Ustozing Gilyomning yuzi vahimadan oqarib ketadi birdan. Bolakayning gunohsiz tanasiga Xudo moxov muhrini bosdi. Quddus quyoshi teringni kuydiradi, ammo muzlab qaltiraysan. Oltin toj og'irligidan yiringlagan bo'yning bukilib qoladi. Kumush niqob chiriyotgan yuzingni hammadan yashirib turadi. Qullaring ham qirolga yaqinlashishdan jirkanib orqaga tisarladi. Gilyom uzoq masofadan turib sovuq suv uzatadi. Tomog'ingdan o'tgan namlik ichingdagi yonayotgan isitmani bosmaydi. Ot ustida egarni qonab yotgan qo'ling bilan ushlaysan. Dushman askarlari kumush niqobli arvohdan titrab qochishadi. G'alaba sasi dimog'ingdagi chiriyotgan go'sht hidini yopmaydi. Saroyning qalin ipak gilamlari ustida holsizlanib yiqilasan. Tepangdagi ochiq derazadan oq bulutlar jimgina o'tadi. Quddus devorlariga urilgan shamol faqat qirolga tegmaydi. Oyog'ing ostidagi qizil yostiqqa tomgan qon qorayadi. Isiriq tutuni xonadagi o'lim isini haydashga urinadi. Gilyom ohista eski yog'och ot o'yinchog'ini uzatadi. Sog'lom bolaligingdan qolgan yagona xotira barmoqlaringni kuydiradi. Vaziring Gi taxting ortidan sovuq qarab turadi. Uning nigohidagi ochko'zlik kumush niqobingdan ham o'tadi. Tishlaring o'z-o'zidan to'kilib, qadahdagi sharobga tushib ketadi. Ovoz chiqarib yig'lolmaysan, tomog'ing yiringdan pishib ketgan. Chap ko'zingning xiralashishi atrofni kulrang tumanga o'raydi. Faqat tabibing xonangda qolishga jur'at eta oladi. Uning barmoqlari yaralaringni yuvganda igna kabi sanchiladi. Og'riq his qilganingdan ichingda g'alati quvonch uyg'onadi. Demak, tanangga hali butunlay o'lib bitmagan ekan. Devordagi sham alangasi sokin tungi shamolda tebraladi. Muzdek tilla qadahni labingga olib borasan, ichmaysan. Suvning musaffo ta'mi qon aralash sho'rga aylanadi. Chiriyotgan oyoqlaring bilan sovuq marmar ustida yurasan. Oynadagi aksingga qarashdan yuraging qinidan chiqib ketadi. Kumush niqob orqasida inson emas, murda turibdi. Quddus qo'ng'iroqlari chalinib, qo'shinni jangga chorlab oladi. Og'ir sovutni o'lik tanangga qiynalib kiyib olasan. Yarodor dushmaning oyoqlaring ostida rahm so'rab yig'laydi. U kumush niqobingni ko'rib, o'limni afzal biladi. Zarbali g'alabadan so'ng chodirda darmonsiz pishqirib qulaysan. Gilyom chodirga kirib, yelkangdan sekin quchoqlab qo'yadi. Birinchi marta kimgadir kerakligingni his qilib jilmaysan. U ohista yoshlikdagi jasorating haqida gapirib beradi. Chodir ichidagi issiq gulxan darmonsiz suyaklaringni isitadi. Yog'och ot o'yinchog'ingni bag'ringga bosib xotirjam yotasan. Hamma azoblar tugagandek ko'zlaring ohista uyquga ketadi. Ertalab uyg'onsang, Gilyomning jasadi qon ichida yotibdi. Yagona do'stingni xiyonatkor Gi ataylab zaharlab o'ldiribdi. Yog'och o'yinchog'ing qonga belanib, sovuq yerga tushadi. Zarbadan nafasing tiqilib, chirigan o'pkang qisinib qoladi. Butun dunyoing qora zulmat ichida qolib ketadi. Singlingni Gi bilan turmush qurishga majburlashyapti. Indamaysan. Rozilik bersang, qirollik yashaydi, ammo singling o'ladi. Rad etsang, butun Quddus qonga botib vayron bo'ladi. Farmonga chiriyotgan barmog'ing bilan qonli muhr bosasan. Singling yig'lab etagingga yiqiladi, ko'zlar tezda o'giriladi. Bunsiz butun xalq qirilib etishi aniq edi. Kumush niqob ostidan bir tomchi yosh silqiydi. Yotog'ingda qimirlamay yotishdan boshqa chorang qolmaydi endi. Devordan tushgan ingichka nur yuzingni isitishga urinadi. Xizmatkorlar ovqat keltirishni ham butunlay unutib qo'yishgan. Isiriq tutuni endi chiriyotgan qora jismingni yashirmaydi. Bo'g'zingda tiqilgan qon pupagi nafasingni to'sib qo'yadi. Quddus osmoniga so'nggi marta termulishni chin dildan istaysan. Qora barmoqlaring yog'och o'yinchoq tomon sekin o'rmalaydi. Lekin unga yetmasdan qo'ling sovuq marmarga tushadi. Gi eshik ortidan xirillab nafas olishingni kuzatadi. Kumush niqob yuzingdan siljib, chirigan yanoqlar ko'rinadi. Hech kim yordamga kelmaydi, sukunat quloqni kar qiladi. O'pkangga havo kirmaydi, ko'zing yorug'likni sezmay qo'yadi. Tana muzlaydi, oltin taxting dushmanlarga qolib ketadi. Quddusning eng baland taxtida eng himoyasiz qul bo'lib o'lib ketdi.